Kim qo'qonlik bo'lsa, kommentariyaga hozirgi aytadigan joyimni bilaman deb yozib qo'ysanglar, xursand bo'lamiz. Lola перекрёстка dan o'ngga qayrilganda Zilol mahalla bor. Biladiganlar bormi? O'sha mahallani o'ng qo'lida Чехол Center degan do'konimiz bor. Bu do'kondan kelib, xohlagan чехол inglarni xarid qilib, полик larni qo'ydirib, mashinanglarni o'rindig'ini yaxshi saqlasanglar bo'ladi. Nomer eslab qolamiz: 91 056 12 12. Qo'qonga yaqin joyda turadigan aka ukalar bemalol kelsanglar bo'ladi. Shundoq kirganimizda O'zbekistondagi eng mashhur brendlardan bittasi Karmen brendi bu yoq o'ng tarafimizda, Kardinal brendi chap qo'limizda. Bemalol kirib, o'zingizlarga yoqqan mana bunaqa ideal, chiroyli dizayndagi чехол larni xarid qilsanglar bo'ladi. Kadrlarni tiqib yuborasiz, ukajon. Bu yoqda ham zo'r чехол larimiz bor. Undan keyin кожа li o'rindiqda o'tiradigan va кожа li o'rindiqli avtomobil haydaydigan akalar, sizlarga chiroyli rangli накидка larimiz bor, terlatmaydigan yostiqchalari bilan qilib berishimiz mumkin. Evo полик larimizni deyarli O'zbekistondagi barcha turdagi avtomobillarga qilib beramiz va arzon чехол larimiz ham bor. 280 mingdan boshlab 2,5 milliongacha чехол larni topsanglar bo'ladi. E'tibor uchun rahmat. Hammanglarni Чехол Center do'koniga taklif qilamiz. Qo'qonlik akalarga videoni tashlab qo'yganlar, sizlarga rahmat.